Assalomu alaykum aziz va qadrli Lifeus kanali obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan juda xursandmiz. Kanalimizga ilk bor kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni, qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugun biz sizlarga taqdim etmoqchi bo'lgan bu liboslarimiz bola ayollar uchun kuz, qish va bahor mavsumida to'y va tantanalarda kiyishga mos bo'lgan bir-biridan chiroyli liboslar fasonlaridir. Bu liboslar Belarusiya shahri liboslari. Liboslarni men Instagram sahifalaridan olganman. Bu liboslarni Telegram ssilkasini opisaniyada yozib qoldiraman. Shu ssilka orqali buyurtma berishingiz mumkin. Bu liboslar fasonlaridan andoza olgan holda tikuvchilarimiz yanada chiroyli liboslar fasonlarini, andozalarini yaratishlari mumkin. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif va murojaatlaringiz bo'lsa, opisaniyada telefon raqamimni va Telegram ssilkamni qoldirganman. Shu telefon raqami yoki Telegram ssilkasi orqali qanday istak va murojaatlaringiz bo'lsa, bemalol biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, bemalol biz bilan bog'laning. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Nafaqat liboslar, balki oyoq kiyimlari, kuz-qish mavsum uchun palto, kardigan va kurtkalar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangizlar, navbatdagi videolarimizda xohish va istaklaringizni navbatga olgan holda siz xohlagan liboslarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Navbatdagi videolarimizni ham albatta tomosha qilib boring. Marhamat, videolarimizni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.